Ajdodlarni xotirlash va keksalarni e'zozlash ulug' qadriyat hisoblanadi. Mamlakatimizda yoshi ulug' nuroniylar hurmat, e'tibor va diqqat markazidadir. 9 may munosabati bilan Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida yashovchi faxriylar xonadonida bayram uyushtirildi. Yo'lbarisov mahalla fuqarolar yig'ini Bog'zor ko'chasida istiqomat qiluvchi 2. jahon urushi qatnashchisi Muhiddin ota Dusenboyev xonadonida katta shodiyona bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi, hokim o'rinbosarlari, sektor rahbarlari, Toshkent viloyati kotibiyat mudiri, viloyat bozor savdo uyushmasi raisi hamda faxriyning qo'ni-qo'shni oila a'zolari ishtirok etdilar. Tadbir avvalida urush qatnashchisi bo'lmiş otaxonga prezident bayram tabrigi o'qib eshitildi. Shundan so'ng davlatimiz rahbarining qarori bilan ajratilgan 1 martalik 15 million so'm pul mablag'i va maxsus sovg'alar topshirildi. Otaxonga viloyat hokimligi shu bilan birgalikda tuman hokimining esdalik sovg'alari hamda oziq-ovqat mahsulotlardan iborat xayriya savatlari taqdim etildi. Mahallamızı fayzu barakası, iftiharı Muhiddin akamız 25. yıl 10. fevralda tavalı topken 24 yıl ortasıra cemaat hocalığı rehberi bulmuşlardı. 93. yıldan 96. yıl geçen kışlak fukarları yığını reisi bulmuşlar. Hazır da nafakada. Yaşlar terbiyesi de biz Muhiddin akamı o'zimizga o'quv quroli qolib turib, shunday inson borligidan bola yigitlarimizni vatanparvar bo'lib o'sishida, vatanlik ruhida tarbiyalashda Muhiddin akaning tajribasidan ko'p foydalanamiz. Maktablarda tarbiyaviy darslar o'rganilganda, boshqa qilganda Muhiddin akamiz har doim borib turib, yoshlarga tarbiya beradi. Orkestr jamoasining vatan madhini tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlari, o'quvchi yigit-qizlar tomonidan raqs dastalari yig'ilganlar qalbiga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Kichikkina faizli xonadon markazida yozilgan dasturxon atrofida yig'ilganlar Muhiddin ota yoshiga yosh qo'shilishi yo'lida tilaklar bildirdilar. Imom xatib o'tganlar yodiga bag'ishlab duo-i tilovat qildi. Shundan so'ng o'tmish, bugun va kelajak uyg'unlashgan badiiy musiqiy dasturlar namoyish etildi. Hamma narsa yoshlarga. Qayerda bo'lmasa yoshlar o'sib borib bizni yoshlarimizga yetib boradi. Lekin mana shu yoshlar ko'p narsani bilim olishda, boshqa ishlarda oldingi safda yuribdi, yana bundan keyin ham oldingi safda bo'ladi. Tumanda yoshlar maslahatchisi, hokimi mo'uni degan nimalarda, radiolarda, televizorda eshittiramiz. Juda man quvonaman, chunki bunaqa narsa bo'lmagan, mana hozir amalga oshyapti. O'ylaymanki, mamlakatimiz boshqa ilg'or davlatlar qatoriga kirib, birinchilar bo'lib yaxshi xalqimizga, insonlarimizga sharoit yaratib beryapti. Bundan keyin ham men o'ylaymanki, yaratib berdi, yaxshi bo'ladi O'zbekistonimiz.